Viloyat hokimining dushanba kungi ish kuni savdo sanoat palatasi viloyat hududiy boshqarmasida tadbirkorlarni an'anaviy qabul qilishi bilan boshlandi. Qabulda ishtirok etish uchun o'tgan hafta tadbirkorlik subyektlaridan 34 ta murojaat kelib tushgan. Qabulga qadar deyarli barchasi hal etildi. 4 tasi boshqarma va tashkilot rahbarlari bilan birgalikda viloyat hokimi tomonidan ko'rib chiqildi. Afg'onistonlik tadbirkor Saadat Said Abbos 2 yildan beri Jomboy tumanida gilam ishlab chiqarish loyihasini amalga oshira olmayapti. 2019 yilda uning korxonasi Ruxshona Oma Tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan texnika va yer uchastkasi sotib olish bo'yicha shartnoma tuzib, ularga 178 ming AQSh dollari miqdorida pul to'lagan. Ammo ikkinchi tomon shartnoma shartlarini bajarmagan. Hozirda ushbu holat yuzasidan Afg'onistonlik tadbirkorning sherigiga Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi 109-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tadbirkor mazkur tergov harakatlari bir tomonlama olib borilayotganidan norozi. Bizda bor 6 oyga tergov bo'lyapti. Bizda zavod ochildi. Zavodimi bu odam filar yonadi, ketyapti. Bizde zavodi bermaydi. Mana hamma narsasini olyapti. Zavodini yoqaman dedi, yoqdi. Biz politsiya. Qayerda joylashgan? Jomboy Shaymon bozoriga. Burada jinoyat ile hech kimsa bizda ko'rmadi. Viloyat rahbari ichki ishlar boshqarmasi boshlig'idan mazkur masalaga e'tibor qaratish tergovining mustaqil va shaffof o'tkazilishini ta'minlashni so'radi. Qabulning navbatdagi ishtirokchisi Murod Avliyo ziyoratgohi yonidagi yengil konstruktsiyadan qurgan do'koni buzilgani, bugun esa ana shu do'konini qayta tiklashni so'rab ishtirok etmoqda. Tadbirkorga ziyoratgoh hududida do'kon qurish mumkin emasligi, uning bu iltimosini qanoatlantirish mumkin emasligi tushuntirib o'tildi. Defender Plus korxonasi rahbari bugungi qabulda Xalq banki Bulung'urtman filial tomonidan taqdim etilgan kafolat xatiga asosan umumiy qiymati 30 million so'mlik maishiy texnika yetkazib berganligi, bugungi kunga qadar ushbu mablag' to'lab berilmasdan kelinayotganligini bildirdi. Xalq bankiga bo'lg'ur filialiga 30 millionlik tovar berganmiz, kafolat xati asosida shu pulimizni olmayapmiz. Shunga bir amaliyot. Markaziy bankga kimga? Mazkur masalani Xalq banki mas'ullari hal qilib beradigan bo'ldi. Nimaga chiqdi chiqarmadi? Umarjon Botirov tadbirkorlikka intiluvchan yoshlardan biri va quruq salfetkalar ishlab chiqarish bo'yicha biznes reja ishlab chiqqan. Bugungi qabulda esa u subsidiya ajratishda yordam berishni so'rab ishtirok etdi. Umarjon Botirovning so'zlariga ko'ra, salfetka ishlab chiqarish uchun uskunalar pulining ma'lum qismini oila a'zolari to'lab berar ekan, unga amaliy yordam ko'rsatiladigan bo'ldi. Qabulda tadbirkor Gulnoza Narziyeva viloyat rahbariga minnatdorchilik bildirish maqsadida tashrif buyurgan. Gap shundaki, u bir muddat oldin non va non mahsulotlarini ishlab chiqarish g'oyasini amalga oshirish uchun viloyat hokimiga murojaat qilgan edi. Bugungi kunda o'z g'oyasini amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi. Такие проекты должны быть. У нас на самом деле не было хлеба для диабетиков. Мне вот звонят люди и благодарят за то, что спасибо. Вот у меня сахар не повысился, я наконец-то стала есть хлеб. Shu kuni nafaqat tadbirkorlar, balki fuqarolarning ham murojaatlari tinglandi. Ularning muammolarini hal etish uchun mas'ul shaxslarga zaruriy topshiriqlar berildi.